27 oktyabr kuni Amerika parlamentining Cumhuriyetçiler Partiyasining Kengash palata a'zosi Xavli Xitoyning Washingtonda turishlik bosh elchixonasiga tarqatgan xatiga javob berib, Bejanning aqlini yo'qotib oljib so'zlayotganligini, atalmış Şinjandagi Uyg'urlarning kishilik huquq masalasi sababidan Xi Jinpingga jazo bergan qonun loyihasini qaytarib ololmaydiganligini ta'kidlagan. 27 oktyabr kundagi Amerika xabar to'rbetining doklatiga qaraganda, Xitoyning Washingtondagi bosh elchixonasi Kengash palata a'zosi Xavlining ishxonasiga 800 xatlik elektronlik xat avatib, Kengash palata a'zosi Xavlining oldingi hafta Xi Jinpingni jazolash taklifiga qattiq norozilik bildirgan. Elektronlik xat ko'rsatilgan vaqt 24 oktyabr kuni ekan. 20 oktyabr kuni Xavli o'tirib qo'ygan bu qonun loyihasi bo'lsa, Xi Jinpingning atalmış Şinjandagi vahshiylikni jazolash qonuni bo'lib, Xi Jinpingning Uyg'ur va boshqa Turkiy millatlarga qaratilgan irqiy qirg'inchilik va insoniyatga qarshi jinoyatlarga aralashganligini, Xi Jinping va boshqa amaldorlarning insoniyatga qarshi turish jinoyati uchun javobgarlik tortilishini talab qilib, Magnitskiy jazosini yo'l qo'yishni, mol-mulkini to'nlatish va Amerikaga kirishini cheklash qatorliq jazolarni o'tirib qo'ygan ekan. Amerika parlamentining o'rta mezgillik saylami kelar oyning 8-kun o'tkaziladigan bo'lib, ko'p qitimliq ra'y sinash natijasiga qaraganda Cumhuriyetçiler Partiyasining Avam palatasida g'alaba qilishidan umid borligi, Cumhuriyetçiler Partiyasi Avam palatasini qaytarib olgandan keyin Xitoy qattiq siyosat qo'llanganligini bir necha qitim o'tirib qo'ygan. İrlandiya tashqi ishlar ishxonasi Xitoyning chet ellarda saqchi mulozimat punkti qurishdagi faoliyatini tekshirgandan keyin Dublinda faoliyat qilayotgan Xitoy saqchi mulozimat punktini taqashni buyurgan. İrlandiya vaqt gazetining xabariga qaraganda, Fuju saqchixonasi chet eldagi mulozimat punkti bu yilning 5-ida Dublinning markazidagi Kapel ko'chasidagi ishxona binosida Xitoyning boshqa organlar bilan birlikda ish bajardi ekan. Kishilik huquq tashkiloti bexatarlik qo'g'duvchilarining dokladida bu punktning chet eldagi Xitoy fuqarolarini nishon qilganligini, har qaysi davlatlardagi bu xil saqchi va chet eldagi Xitoy mulozimat punktlari odatda Xitoy jamiyatlari tomonidan boshqarilganligi, Xitoy oshxonalari, market do'kon qatorliq ko'zga chiliqmaydigan, kishilar shubhalanmaydigan o'rinlarda ish bajardi ekan. Kanada parlamenti yaqında isbot anglash yig'ini ichib, Xitoy tadqiqotidagi bir qism mutaxassislar hukumatning kuchli qonun loyihasini ma'qullab, Birlashma Fronti xizmat bo'limi orqali Xitoyning ko'p yillik singib kirish harakatini cheklash kerakligini ta'kidladi. 25 oktyabr kuni Kanada parlamenti Kanada Xitoy munosabat komiteti isbot anglash yig'ini o'tkazib, Xitoyning Kanadaning ichki ishlariga aralashishi va ta'siriga ahamiyat berib, hukumatni kuchli qaytarib zarb berishga chaqirdi. Taratqularning oshkorlashicha, Xitoy Birlashma Fronti xizmat bo'limi orqali Kanadalik Xitoy grajdaniga tahdid solgan va axborot madaniyat o'rinlari, soda, ilmiy va siyosiy guruhlarga singib kirganligini, yana pensiyaga chiqqan Kanada hukumat xodimlarini Xitoyning vakolatsiz bo'lish qiziqtirganligini, Kanadadagi o'qituvchilar hukumatni Xitoyning diplomatsiyaga sagak va qattiq pozitsiyada bo'lishga chaqirdi. Amerika Havo armiyasi universiteti qarmog'idagi Xitoy olam qatnash tadqiqot markazi yaqinda 255 betlik doklad e'lon qilib, raketa qismining Xitoydagi har qaysi bazalarining o'rni, hatto qo'mondonning tafsili uchurlari, orqa saf ta'minot qatorliqlar tafsili bayon qilingan ekan. 12 oktyabr kuni Amerika yangidan e'lon qilgan davlat bexatarlik strategiyasida Xitoyning Amerikaga nisbatan eng chong tahdid ekanligini aniq bildirgan. Amerikaning bu vaqtda Xitoy raketa qismining tafsilotlarini oshkorlashi shubhasiga Xitoyga aniq signal berganligini ta'kidlagan.